Daniels Ote, Sivim Litam. Assalomu alaykum, Sketchowning doimiy va ashaddiy muxlislari. Siz bilan yana ko'tarinki kayfiyat bag'ishlash niyatida ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Ko'rsatuvimiz homiysi To'xtaniz Ota kalbasa va go'sht mahsulotlari. Demak, biz o'z xizmatimizni boshladik. Beshmi? Ol bu yoqqa. Hurmatli talabalar, albatta men tushunaman, sizlar hayajonli onlarda sizlar. Chunki mana bir oy qoldi. Bir oydan keyin institutni tugatib, sizlar ham xuddi menga o'xshagan intelligentli odam bo'lasizlar. Nima odam? Intelligentli odam bo'lasan deyapman. Voy, masqaravoz, maymun, eshak. Nima tushunmaysan? Institut bitiryapsan. Madaniyat degan narsa bormi sanda? Ye, ko'zing baqraymay ket. Bir oydan keyin menga o'xshagan bir intelligent odam bo'lasan. Hayot o'ziga yarasha so'qmoqlardan iborat. Aziz do'stlar, biz yaxshi bilamiz, dunyoda eng baland bino bu Dubaydagi Burj Khalifa binosidir. Uning balandligi 828 metrdan iborat. U 160 etajdan iborat, ya'ni 160 qavatdan iborat. Yana bir tomoni 90 km uzoqlikdan ko'rinib turadi. Xuddi shu binoni tepasiga chiqish bizga nasib etdi. Va u yerga chiqqandan keyin ozgina qo'rquv paydo bo'ldi, chunki bino qimirlab turgani odamga seziladi. Keyin o'sha yerdagi xodimlardan savol-javob qilib so'raganimizda, ha, bino 7 metrga borib kelib turadi. Va bu o'sha zilzila paytlarida yoki boshqa paytlarda bino qulab ketmasligi uchun atay qilingan deb tushuntirdi. Shu 125-chi qavatga chiqqan bo'lsak, 1 daqiqa 60 soniyada olib chiqib qo'yadigan liftlar xizmatingizda. Davom etamiz. Sizga ishlarimiz Dubayda bo'lib o'tadi. Binolari juda baland-baland ekan-a? Ha. Dubay deb qo'yibdi. Ukam, Dubayda hamma narsa baland-baland. Narx-navolar ham baland-baland. Men sizga rahmat demoqchiman. Men aylantirgan olib keldingiz. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Ishxona ko'p pul to'lar ekan-da. Ha, ishxona ko'p pul. Nima uchun pul olasiz ishxonada? Men asosan ish stajim uchun olaman. Ha. Keyin shu mahoratim uchun olaman. Ha, ishingiz uchunchi? Ishim uchun men faqat xayr san olaman, vegur olaman, vegur. Ay, shuncha yutuq bor joyda baribir bitta kamchilik bo'ladi. Har qanday odam. Balandligini qaramiz. Ada, rosa zerikyapman lekin. Dubayda ham zerikasanmi? Dubay bo'lsa, bir yayragani keldik-ku bu yoqqa. Yayramaymizmi? Bir dam olmaymizmi? Mazza qilib. Yosh kattalarning damini olgim kelmayapti men. Men yoshlarga o'xshab klublarga borgim kelyapti, o'ynagim kelyapti. Restoranlarga borgim kelyapti, kafelarga borgim kelyapti. Xullas, meni to'xtatmang, men ketdim. To'xta. To'xtatmang meni. Ey, ota-bobolarimizdan qolgan gap bor, ayrilganni ayiq yer bo'lingani bo'r yer deb. O'zim ham boraman. Faqat bitta bo'lgan gap shunda qolish kerak. Men senga uyda zo'r joylarni ko'rsataman. Yayraysan. Har qanday joyni ko'rmaganamsan, bunaqa dam ham olmagansan. Kitob sevarlar uchun bir qiziq ma'lumot. Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Kanada chegaralarida bir kutubxona bor. Bu kutubxonaning nomi Haskell bo'lib, u kutubxonaga Amerika tomonidan kirsa ham bo'ladi,
Kanada tomonidan kirsa ham bo'ladi. Kanada tomonidan kirgan odam kutubxonani bu tomonidan chiqib ketaman desa, albatta tamojni orqali, bojxona orqali o'tishiga to'g'ri keladi. Qiziq holat. Navbatdagi ishlarimiz kitob do'konlarida davom etadi. Marhamat. Rahmat, salomat bo'ling. Kitob olib ketuvdingiz, esladim sizni. Polosidagi boshqaruvchilarni qanday qilib samarali boshqarish degan kitob olib ketuvdingiz. Ha, sizlardan shu kitobni. Qalay aka, yoqdimi, yaxshi ekanmi? Ha, o'qidim. Yaxshi. O'sha birinchi bobida rahbar o'zining barcha ishlarini qo'l ostidagilarga qanaq qilib bo'lib berish haqida ekan birinchi bob. Juda yoqdi menga. Qolgan boblarni ham o'qidingizmi? Yo, qolgan boblarni shu qo'l ostimdagi ishchilarga bo'lib berdim, ular o'qishyapti. Juda yaxshi kitob ekan. Yana qarab yuribmi, yangilik bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Aka, yaxshi. Charchamayapsizmi? Baxtiyor Arman. Keling, keling. Aka. Tongi sevgi qalay ketyapti asarim? Men hayron qoldim, men shokdaman. Nimaga? Tongi sevgingizni olib keldingiz, biz nimaga qo'yib qo'ydik sotuvga. Bir 6 oy itam so'ramadi-da, tongi sevgini biroz so'ragani yo'q-da. Men hayron qolganim, keyingi bir haftaning ichida u to'polon 3000 ta sotsak bo'ladimi? Yo'q. Yana so'rayapti u. Kecha qudam ham telefon qilib, tongi sevgi yo'qmi, o'zim o'qiganku yo'q-da. Nima qildingiz, reklama qildingizmi? Aka, reklama qilmadim. To'g'risini aytsam, kichkina e'lon berdim. Qanaqa e'lon berdingiz? Yosh, millioner, ko'rkam yigit, tongi sevgi asaridagi bosh qahramon qizga o'xshagan qiz qidiryapti deb. Qalay, natija berdi mi, bermadi mi? Yoryapti, tongi sevgi yoryapti, gapim shuni. Mayli, mayli aka. Sog' bo'ling. Bilar ekansiz, yosh bo'lsangiz ham, lekin tongi sevgi. Gapim o'zim ham o'qib chiqmasam bo'lmaydi, nima uchundir. Assalomu alaykum. Yaxshi qiz, siz bilan tanishsa bo'ladimi? Bo'ladi. Mali bo'lib berasizmi? Oddiygina bo'lmaydi deb qo'ysangiz ham bo'lar edi. Qurmush. Ey, ko'tar trubkani, ko'tar. Bu tovumiya, ko'tar trubkani deyapman. Qo'ling singanmi sani? Nima trubkani ko'tarish shunchalik qiyinmi, ey? O, borsam lekin basharingni busizib atash. A, alo. Ha, sevgilim qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Sog'intirib yubordingiz-ku, qachon ko'rishamiz? A. Bo'ldi, kechki payt telefon qilaman. Trubkani oling, xo'p? A. Tuniya. Azizlar, kimdir quyuq ovqatni sevib iste'mol qilsa, kimdir suyuq ovqatsiz o'zini taomlanishini tasavvur qila olmaydi. O'ylab ko'rganmisiz? Mana shu sho'rvaning tarixi haqida. Birinchi sho'rva 5000 yil oldin tayyorlangan ekan. 5000 yil oldin qanaqa sho'rva degan savol tug'iladi albatta. Bu begemot go'shtidan tayyorlangan ekan. Bilmadim, men o'qiganimni aytayapman. Chunki 5000 yil oldin men yo'q edim. Va begemot go'shti yemaganman. Navbatdagi ishlarimiz restoranlarda davom etadi. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalom. Yo'q, yo'q, menga shart emas. Labay. Menga bitta bulochka bilan bitta 05 suv olib kelibering. Ovqatlarimizni ham tatib ko'ring, juda ham shirin ovqatlarimiz. Yo'q, yo'q, dietadaman. Tatib ko'raman. Sir bo'lmasa, dietangiz nomi nima? Moliyaviy dieta. Hozir. Ha, qizlarni. Mana shu qizlar bilan chi tanishkilarim, gaplashkilarim keladi, lekin o'xshamaydi. Xotin bilib qo'yaveradi. Nima qilsam bilib qo'yaveradi. Aldiy olmayman xotinni. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, Umidga shogird tushishing kerak. Umidga? Umidjonga, o'zimizda Umidjon juda piri. Rostdanmi? Ha, juda piri. Har kuni har xil qiz bilan tanishadi. Bitta restoranga borib ovqatlantira oladi-da, men qoyil qolganim. Har xil qiz olib boradi. Har kuni har xil qiz olib boradi. Bitta restoranga olib boradi. Ha, men bu yerda
nima qildi mana bora olmayman bitta restoranga. A xotinni olib olmayman aka. Va qiziq tomoni Umid xotin o'sha restoranda ishlaydi. Shunga ishontiradi bu do'st ekanligiga. Bu yaqin. Hoy qoshkir. Hozir yozyapti, kitob yozyapti ekan Umid nomi degan. Kitobdan o'qisangiz ham bo'ladi. Chiqadi yaqinda kitob. Umid nomerini ichiydi. Avro xormi? Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz, sog'lomsizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Ana To'xta Sinov qani og'ayning? To'xta Sinov, bilmayman. Telefon qilgan. Nimaga u har kuni vaqtida kelardi, hech kechikmasdi. 2 soat bo'ldi kelmayapti. Xos. Xabar yo'qmi? Nimaga bunaqa? Bunaqa odati yo'q odamning. O'chiq telefoni. Uyiga qilib bil, bunaqa odati yo'q odamning. Hoz qaraychi, uyining nomeri bormi demanda? Xolmurod. Juda qattiq xavotir qilyapman. Bor ekan. Chaqiryapti. Alo. Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Kayfiyat yaxshimi? Xodi To'xtash qani? E? Au, o'ldimi? Ha, mayli. Bu boshqa bizdan boshqa sexga ishga o'tib ketdimi deb men xavotir qildim, qo'rqib ketdim. Mayli, ha, yaxshi, xo'p, yaxshi. Ha, o'lgan ekan. Bizdan sex tashab boshqa sexga o'tib ketdimi deb juda xavotir qildim. Yaxshi, boshqa odam topamiz. Ishlayveringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Yaxshimisiz, sog'lomsizmi, katta xizmat qilyapsizmi? Rahmat. Nima xizmat aka? Men sizlarga bir ishga kirmoqchi edim. Mana rezyumelarimni tayyorlab. Rezyume bormi? Ha. Mana ishga olsangiz. Xursand bo'lasiz. Xo'p, mayli aka, buni o'qib chiqaman. Kuchli tarafingiz nima sizni? Mening eng kuchli tomonim alkogolizm tomonidan. Alkogolizm sizning kuchli tarafingizmi? Ha. Shunaqa aytaman, sizlarga mana komissiyalar keladi, tekshirishga odam keladi, to'g'rimi? O'shalar bilan baravariga olaman, ularni yiqitaman. Yiqitib keyin chiqib ketaman. Menga bitta kabinet ajratib berasizlar. Ikki xil kiyimim turadi. Ichadigan kiyimim alohida, ish kiyimim alohida. Sharaf qilsangiz bo'ldi. Xallagan mehmoningizni yiqitib beraman. Azizlar, hech xayolingizga kelganmi? Eng katta guldasta qancha bo'lganligi. Eng katta guldasta Qatar shahzodasining bo'lajak rafiqasiga hadya qilgan guldastasi bo'lib, uni og'irligi ko'p emas, oz emas, 42 tonnaga teng bo'lgan. Guldasta mavzusini sketchlarimizda davom ettiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingizmi, kayfiyatingizmi? Buranta arzonroq gulingizni ko'rsating. Hozir. Mana eng arzonini topib chiqdim. Mana. O'z sal qochib turing. Hop. Bo'ldi, olib qo'yavering gulingizni. Voy, bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Nimaga rasmni oldingiz? Buni xotinimga bayramga tabrik jo'natmoqchi edim Telegram orqali. Shunga rasmini tushirib jo'natdim. Rasmga olish bo'lsa, ana 2 millionlik gullarimiz bor. O'shani rasmiga olib yuboring. Yo, 2 millionlik gulingiz qimmat. Uni rasmini yuborsam, haddidan oshib ketadi. Nima deyapsiz? Sabrli bo'lish kerak. Rahmat bu uchun lekin. Bechora xotin. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tuzumisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Xursandchilik. Ye, keling. Bitta eng zo'r guldastangizni bering menga, qimmatini. Ha. Eng zo'rini bering. Yubiley. Yubiley. Ha. Kimmi yubiley? 50 yosh, 60, 80. Yo'q, unaqa 80 yoshdan ham zo'r yubiley. 1 yil. To'yga 1 yil. Yo'q. Shunga qarab gul beraman-da endi. Yo'q. Kenayizga mashina olib berganimga 1 yil to'ldi. 1 yil ichida bir joyini chizmadi ham, kirmadi ham, urmadi ham, ketmadi ham.
soppa-son bir yil haydadim. Ayol kişi ya, o kendinden kendi oradığı halat olsun. En zor adı verem ağabeyi. Yap söz dolaşı bu kadar mesela. Evet, bu kız kıymaz. Hatta oradan gel, bana oradan bakın. Kız kıymaz. Assalamu alaikum, yaxşımız. Aleyküm assalam, kelin. Ne var sizin? Bu niye məhsəb bu çərçə adamı? Bir haftadan beri kullanmıyor ben. Şimə gən doğru, takır tıkır kalmadı. Şimə gən, nöle iz var? Bu sibarki siz de yoldan verersiniz, yaş iş kart deyken. Hop, hop. Kullanmıyor ben. Assab da. Ne mələ çıkı görürüz? Doğru para çıkı görürüz, ne tabi etki? Ha? Cü, agın rödülünü kalmasın. Mana bu diskte Özbekistan terma jamoasining futbolchilari yozilgan o'yinlari. Buni talqon qilib ichiladimi ya? Yo'q, futbolni ko'rasiz. Ha, bu diskka nima gapmi? Qo'yib futbol tomosha qilasiz, zerikib uxlab qolasiz. Bu tabletkalar sizga ta'sir qilmaydi. Mana bu Özbekistan terma jamoasi futboli sizga dorimiz. Agar bunga ham uxlay olmasangiz, o'sha O'zbekistonning ana saralash o'yinlari bor, men ulardan berishim mumkin. Assalamu alaikum kızım, yaxşı mısınız? Yürekke buradan nasıl vereyim? Hazır. Kızım, mazam bom yaptı. Yürekke buradan. Hazır, hazır, hazır. Hani tırlı teki taşıydıgan mı, yutadıgan mı, hilliydıgan mı kızım? Yürekke buradan nasıl vereyim var, iltibas sizde. Hazır, bir minut. Kızım ben. Oldin shoshirishadi, keyin chiqib ketishadi. Tovba, shuni ham kinoda olishyapti-da aka. Kelsiz. Ketgan pulim. Men senga tuhmat qilganim yo'q. Aldama. Aldaganim yo'q. Nog'lamiz ketamizmi? Ketsak foyda qilamiz. Ketdik. Ey! Qaq ketasizlar? Sallar ketyapman. Bizami? Bizami? Ha, sallar. Aka, ketishimiz kerak bizga. Mehmon kelgan ekan, telefon qilishdi uydan. Menga telefon qilishdi-da, uyimda rostdan mehmon bor aka. Xo'p, sani uyingda mehmon bo'lsa, bittang qol. Odam qolish kerak-ku, nima aytyapsiz? Bo'pti, men qolaman. Bu boraversin. Biz mehnat qilyapmiz. Tuhmat! Assalomu alaykum, yuz kerakmi? Albatta. Mana nima bormi? Yaxshilab yuvadigan ko'pik bormi? Ko'pik bormi? Ha. Ko'piklarni zo'rini olib kelib qo'yganmiz, aka. Yaxshilab toza qilib yuvish kerak. Qora mashin tez kirib oladi-da. Yaxshi, yaxshi. Yaxshilab ish qilib yuvgan ukajon. Xo'p bo'ladi. Xo'p, nima edi oting? Abror. Abror. Sheriging bo'lsa ikki kishi bo'lib tezlashtirib tashlaydi. Xo'p bo'ladi. Hozir, hozir. Hozir aka. Sog' bo'l. Mashinaga bo'l, yarim soatda bo'ladi. Bo'ldi, men kofe ichib turaman. Xo'p. Choy poy ichib turaman. Xo'p. Okay. Bo'ladi. Sizning mashina bo'ldimi? Ha, tayyor, tayyor. Bo'ldi ana. Qani mana mashina? Mana, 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 aka, mana. Mana mashina. Sizning mashina. Ha, mana. Kel. Yo, mana mashina, qora mashina. Aka, o'zingiz aytdingiz. Ko'pingiz zo'ridan ishladi dedingiz. Uch marta yudim. Aka, mana oppoq bo'ldi. Parijdan ham zo'rdan ko'rdinglar. Ha, bu joy. Ha? Kamila kelyapsanmi? Voy baraka topkur, 2 soatdan beri kutib o'tiribman. A bo'lmaysanmi tezroq? A bu o'zing uchrashuvni 4ga qilaylik deding, 6 bo'ldi soat. Bo'la qo.
Assalomu alaykum. Zo'r sal kutib qo'ydim sizni. Sal emas, anchagina kuttirding, Komi. Odamni baribir eritasan-da. Ketdim? Mayli. Endi hozir ketsang qachon kelasan? Ha, kirsin. Bo'ldimi? Davom eting, davom eting. Hali bo'lgani yo'q. Davom eting. Harakat, harakat, harakat. Bo'ldi, to'xtating-u. Yo'q. Harakat. Bo'lgani yo'q hali. Harakat, harakat. Harakat. Abo. Qani? Nima qilinchi? Hali chiqmayapti mana, hali chiqmayapti. Ozganingiz yo'q hali. Kim aytdi sizga yosh bolaga o'xshab balonni ichiga kirsin deb? Davom etasiz. Davom eting. Gapni ko'paytirmang. Qani? Ha, davom eting. O'zi vaqti bo'lsa balonni sirg'alib tushib ketadi pastga. Kim chaqirasiz mana? Mayli. Ham derdik, vaqt oliy hakam deydilar-ku. Bizning ham vaqtimiz nihoyalab bormoqda. Siz bilan ko'rishguncha deya niyat qilamiz. Keyingi ko'rsatuvimizda albatta bizni kuting va tomosha qiling. Eslatib o'tamiz, homiyimiz To'xtang azota kalbasa va go'sht mahsulotlari. Ha, yana bir narsani yoddan ko'tarmasligimiz kerak. Mana bu yerdagi telefon raqamlarga murojaat qiling va biz bilan hamkorlikda efirga chiqing. Biz siz bilan hamkorlik qilishdan xursandmiz. Ko'rishguncha azizlar. To'xtaniyoz ota, sevimli ta'm.